Oneler sahobiylarga aytdilar, o'tirganlarda payg'ambar alayhissalom jannatsizlarni tuqqan onangizning oyoq ostida deganlar, sahobiylarga aytganlar. Onani haqqini ado qilgan mart bormish etdi. Qizga ish buyuribdi ona, "Bolam, kirlarni yub qo'ygin, idish-tovoqlarni yub qo'ygin, hovlilarni supurib qo'ygin. Eshiklarga suv sepib qo'ygin, hamma qilganini, hamma aytganini qildi." Onasiga jur'ati yetmasdan qog'ozga yozibdi, "Ona, hamma buyurganlaringizni qildim. Kirlarni yuvib qo'ydim. Narxi 25 ming so'm bo'ladi. Idish-tovoqlarni yuvdim, narxi 25 ming so'm xizmat haqim. Hovlilarni supurdim 25 ming so'm. Ko'chalarga suv sepdim 25 ming so'm, hammasi 100 ming so'm bo'ladi" deb narx yozib qo'yibdi. Qarasa qog'oz turibdi. Ona ham tagidan yozibdi, "Bolam, senga homilador bo'ldim. Seni 9 oy 9 kun ko'tardim. Har qandoq yuk ko'targan inson kunduzni ko'tarib, loqal yuk ko'targan yukini kechqurun qo'yib qo'yadi. Har qandoq yuk ko'targan inson bu qo'lidan bu qo'liga olib bir xordiq oladi. Lekin men seni kechqurun ham olib qo'ya olmasdim, bu qo'limdan u qo'limga ham ola olmasdim. Seni bag'rimda saqladim. Senga zarar yetmasin deb Ertadan boshdagi tog'lari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli-kuchli nijonalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha, men katta yigit bo'lib, Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, uyam yordam beradi. Koynum tüsegen narsanı yiye olmadım, koynum tüsegen narsanı iç olmadım. Bu sana 9 ay 9 gün kurtarıyor, yürüyen hizmetim tek insan için dipti. Ölümge röpere bölüp sana, azopge röpere bölüp tuğdum. Ulamalar eti yaptı. Ananı, balasını dünyaya keltiriyetkendeki tolgak derdini, azabı insan tanesindeki 20 metre suyakını sindirgenden battar azab verirdi yaptı. Bitti suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? Ikkita, uchta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? Endi 20 ta suyagi singan insonni hayotini, yurishini, turishini ko'z oldingizga keltiring. Onalar mana shuncha azobni tortib tug'ar ekan. Mana shu xizmatim ham senga tekin debdi. Dunyoga yig'lab kelding, ko'ksimdan oppoq sut berdim. Birinchi xizmatim, birinchi vazifam faqat seni qorningni to'yg'izish, seni uxlatish, seni oq yuvish, seni tinchlatish edi. Sutni ichasan, 1-2 soatdan keyin ana shu sutni najosat qilib chiqarasan, men hazar qilmay jirkanmasdan, hazar qilmasdan seni o'sha axlatlaringni tozalardim. Non yeydigan qo'lim bilan ana shu axlatingni ushardim. Shu xizmatlarim tekin deb shu kunigacha bo'lgan hamma xizmatlarni yozibdi. Endi aqlimizga, vijdonimizga savol qilaylik. Agarda onalarning xizmatiga pul to'lashlik mumkin bo'lganda, birorta mana shu yerda